bence. Siz olmuşsunuz. Ha? Anca yaşlamışsınız. Ha. Buldu, getirdim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday siz, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ahvolingiz qanday? Yaxshi. Yaxshilar, kecha sozgina ichmadi, rezota bo'ldilar. Endi ochilgan joyi og'rig'i bo'ladi. Hissiyotlari juda ilgi yaxshi, o'ta sezgir. Sirasi ta'sir qilib og'ritdi deb aytildi. O'rnida ukolmani qilindi. Ona haqiqiy rivojlangan davlat ekan. 1 2 3 deguncha og'rig'i yo'q qilib qo'ydi-ku doktorlar. Hozir qizchalari bor, 6 oylik. U mahallada svet yo'q. Ayniqsa qish kunida gaz yo'q. O'tin olish muammo, nimaki juda qimmat o'tinlar. Shunga shu qizim ozgina katta bo'guncha uy joyimni qilib olsam degan maqsadda kelgandilar. 17 kun bo'lganda kelganlarga boshlariga bu ish tushdi. O'zbekistonda borganda yana shu bir xonaga tiqilib qolmaslik uchun mabodo qo'lingizdan hamda aqabaqa tarqatish imkoni bo'lsa, saxovatchilikdan imkoni bo'lsa, suhbatlashish, shularga yordam qilish imkoni bo'lsa, yordam qilsangizlar ham juda katta minnatdor bo'lgan bo'lardik. Zilzila hududida qolganlar haqida bizga axborotlar kelib tushdi 2-3ta talabalar bo'lgan asosan. Biz uni to'g'ri yoki noto'g'ri tekshirish uchun informatsiyalarni kechirib qo'ydik. Aniqlaganimizdan keyin chiqardik. Masalan Anvar o'g'li. O'g'li degan yigitning ismi esimdan chiqdi. Tamilga olib kelingan, butun hujjatlari yo'qolgan. İstanbul'da Özbeklerle haber verdik, onlar şugullanışladı bu işlerle. Türkiye'deki umumun Özbekistanlılıkla karab duruşkanı yok. Türk halkıya hamdart bulup, kaygıdaş bulup, kullardan kegen yardımını korsatışladı. Bana bize Ankara'daki Özbekistanlılıklar, bana dostlarımız birinci bundan beri hareket bulup, yordam to'plashyapti. Yani kuni kecha Xatoy viloyatiga yuborildi. Bitta yuk mashinasida yordam yuborildi. Dori-darmon bor edi, uning ichida issiq kiyimlar bor edi va hokazo yordamlarni yuklab jo'natishdi. Mana bugun ham xuddi shunaqa yuk mashinasida jo'natishga harakat qilyapmiz.